hammaga salom do'stlar sizlar bilan Private Money kanali. bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda o'yin o'ynab 500 yuz ming so'm ishlash haqida gaplashib o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi mana ma shu videyimizdagi oddiy konkursimiz g'olibini aniqlab olamiz buning uchun videomiz silkasini копировать qilib biz randomniy programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va fetich tugmasini bosamiz endi bu yoqdan konting tugmasini bossak bizga kommentariyalarimizni загрузка qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib oladilar. buning uchun pika viner tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganingizdek bizlani bugungi konkursimiz g'olibi YouTuber hakimov AVT pubk degan obunachimiz bo'ldilar salom deb yozgan ekanlar salom deb sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biz sizga yutuq'ni tashlab beramiz demak ko'rib turganingizdek YouTube da xuddi shunaqa mani videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutuq'larn yutmoqchi bo'lsanglar xuddi qo shu ko'rib turgan videonglarda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biz videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar biza videoni boshlaymiz mana ko'rib turganinglardek bizarni bugungi video obzorimizda big win sayti bu sayt haqida man oldin video obzor qilib chiqargandim va ko'pchilik o'rashdi yana har xil taktikalar qilib bu saytda yana video obzor qilib chiqaring deb demak saytga kirganimizdan keyin birinchi bo'lib xuddi shunaqa oyna ochiladi bu mutlaqo o'zbekcha sayt ko'rib turganinglardek bu sayt orqali bizla days o'yinini o'ynab pulla ishlashimiz mumkin demak saytga kirganimizdan keyin birinchi bo'lib registratsiyadan o'tishimiz kerak unin uchun ro'yxatdan o'tish tugmasi turibdi shuni ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganinglardek bizlaga xuddi shunaqa oyna ochiladi saytdan registratsiyadan o'tish uchun birinchi qatorga login ikkinchi va uchinchi qatorga paroln yozib bu yoqqa galчhкаni qo'yib ro'yxatdan o'tish tugmasini bossak bo'ldi biza saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz man hozir o'zim profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyn ochiladi bu saytga agar tuhunmasanglar yaxshi tepada har xil bo'limlar bor bemalol ko'rib chiqishinglar mumkin o'yin haqqoniyligi fak aloqa uchun to'lovlar bo'limi bor bemalol ishonmasanglar ko'rishinglar mumkin xohlasanglar telegram gruppasi ham bor o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi bu yoqdagi bo'limlaridan bizarga kunlik bonus bo'limi kerak bo'ladi bu bo'lim orqali oling tugmasini bosib biza bonus olishimiz mumkin texnik yordam bo'limi orqali sizlar yordam olishinglar mumkin bu yoqdagi imail pochtasini chiqarib qo'ygan hisob sozlamalari bo'limida o'zinglarni parolinglarnio'z ishila mumkin endi bizga kerak bo'ladigan bo'lim shu glavniy bo'limi Biz birinchi kirganimizda balansimiz 0 turadi va to'ldirish bo'limi orqali biz bu saytga Uskart humo fri orqali sarmoya kiritsak bo'ladi humon Uskart orqali sarmoya kiritmoqchi bo'lsanglar mana shuni ustiga bir marta bosasizlar va to'r bircha aylana yozuv chiqib qoladi Minimalni 20 ming so'mdan boshlab sarmoya kiritsanglar bo'ladi va pul chiqarish ham minimum 20 ming so'mdan boshlanadi Biz bugungi videoda 200 yuz ming so'm sarmoya kiritamiz summani yozganimizdan keyin pastdan to'lash tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizlarni telegram botga o'tkazib yuboradi bu yoqdan telegram botni ochib olamiz mana ochib olganimizdan keyin bu yoqdan запусitь tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga xuddi shunaqa oyna ochiladi bizlar birinchi bo'lib sarmoya kiritishdan oldin ma'lumotlarni kiritish bo'limiga o'tishimiz kerak xuddi shu bo'limga biza o'zimizni bigvindagi loginimizni va karta raqamimizni kiritib qo'yishimiz shart hozir bizla birinchi bo'lib bigvin login tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizaga bigvindagi loginimizni so'raydi bizar bu yoqqa loginimizni yozib enter tugmasini bossak bizaga mana login ma'lumotlari saqlandi degan yozuv chiqaradi va bu yoqdan yana bir marta ma'lumotlarni kiritish bo'limidan biza karta raqam orqali karta raqamimizni kiritib kerak karta raqam tugmasini ustiga bir marta bosamiz bu yoqdan mana kartamizni yozib qoldiramiz mana kartamizni ham yozib jo'natamiz va kartani saxranit qo'yadi endi bemalol hech qanaqa muammolarsiz biz bu saytga sarmoya kiritsak bo'ladi aytib o'tganidek buotga o'tishingiz bilan birinchi bo'lib ma'lumotlar bo'limiga login va kartanlarni kiritib qo'yinglar hech qanaqa muammolar bo'lmasligi uchun endi hisobni to'ldirish tugmasini ustiga bir marta bosamiz bu yerda sizni ma'lumotlaringizni tekshiring deydi Oldinga tugmasini ustiga bir marta bosamiz minимальный 20 ming so'mdan boshlab aytib o'tganimdek, sarmoya kiritsa bo'ladi. Biz 200 ming so'm sarmoya kiritamiz 200 yuzni yozib bu yoqqa jo'natib yorami va bizga karta raqami beradi xuddi manashu karta raqamga bizni to'lov qilib to'lov qildim tugmasini ustiga bir marta bosamiz mana bizar to'lov qilib bo'ldik endi to'lov qildim tugmasini ustiga bir marta bosamiz sizni arizangiz yuborildi tez orada ko'rib chiqiladi degan yozuv chiqadi endi biz saytdagi profilimizga qaytib o'tamiz uzog'i besh o'n daqiqalar ichida bizlani balansimizga pullarni to'ldirib berishadi mana ko'rib turganinglardek ужje hisobingiz to'ldirildi degan yozuv chiqdi oradan bir daqiqa o'tmasdan endi biza saytga qaytamiz mana ko'rib turganingizdek, biz saytga qaytib oldik va уже bizlarni balansimizga pular kelib tushdi endi biz o'zimizni eski taktikamizni qilib ko'ramiz bu yerda 20 koffitiyentga qo'yib ya'ni 20% ga qo'yib bu yoqdan summani besh so'mga oshiramiz to'rtta yutqizish ushlashimiz kerak mana yuqoridan boshlaymiz to'rtta yutqizish hozir bizga ketma ket chiqib bersa mana уже uchinchisida bizga chiqib berdi mana 2 3, mana yana 3-uchinchisida chiqib berdi kelinglar endi balansni sal oshiramiz 1000 so'mga oshiramiz Bizga ketma ket to'rtta yutqizish ushlashimiz kerak hozir yutish bo'lib qoldi ko'rib turganingizdek. mana yana uchinchisida bizaga yutish berib qolyapti biza to'rtta yutqizish ushlaymiz mana ko'rib turganinglardek to'rtta yutqizish chiqdi endi bizlar koyfsiyentni qirqqa qo'yib buni o'n ming so'mga oshirib ya'ni yuqori tugmasini bosamiz xuddi shu tariqa endi bizar dagon qilib ketishimiz kerak yigirma mingga oshiramiz mana endi yutqizdik qirq mingga oshiramiz mana ko'rib turganinglardek yutdik balansimizda ikki yuz o'ttiz ikki ming so'm bo'ldi biza balansimizni уже o'ttiz ikki ming so'mga oshirib oldik xuddi shu tariqa endi bizar yana ozgina o'ynab balansimizni ko'tarishga harakat qilamiz ya'ni to'rtta yutqizish ushlashimiz kerak mana ko'rib turganinglardek srazi berdi endi biza o'ttiz yetti koyffitientga yigirma ming so'm qo'yib past tugmasini bosamiz va ko'rib turganinglardek bittada chiqib berdi ya'ni yigirma ming pulimiz bizaga ellik to'rt ming so'm bo'lib keldi endi o'n besh koffiyentga qo'yib beshta yutqizish ushlashimiz kerak balansni ikki yarim minga oshiamiz xuddi shu tariqa o'zinglar ham o'ynab har xil taktikala qilib olsanglar bo'ladi mana uchinchisida bizaga chiqib berdi ko'rib turganinglardek hozir kichkina koyfiyentlar ham yaxshi beryapti mana beshta yutqizish ushladik endi biza o'ttiz sakkiz koyffientga qo'yib yigirma besh ming so'mga past tugmasini bosamiz yutqizdik ikki baravarga oshirib yana bir marta past tugmasini bosamiz endi kofisentni o'ttiz yettiga qo'yamiz hozir o'ttiz yettiga yaxshi beryotgandi mana yuz qo'yib yana past tugmasini bossak ko'rib turganinglardek mana bizaga yana chiqib keldi ya'ni bizani yuz ming pulimiz ikki yuz yetmish ming so'm bo'lib keldi balansimizda общий uch şey, yuz ellik to'qqiz ming so'mga ko'paytirib oldik endi bizar saytni sal aldashga harakat qilamiz kattaroq koffiyent endi biza ozgina summalar qo'yib o'ynashimiz kerak misol uchun mana oltmish olti koeffitientga qo'yib oltmish oltiy ya, oltmish olti ya'ni bu ровно bir yarim koeffsiyent bo'ladi bitta yutqizishdan keyin biza balansni ikki baravarga oshiramiz hozir buni ham ko'rsatib bu, o'taman mana ikki baravardan ikki marta oshiramiz ko'rib turganinglarde besh mig so'm o'n ming so' va yigirma ming so'm min bo'ldi yana past tugmasini bosib o'ynaymiz xuddi shu tariqa ozgina o'ynab ham biza sal saytni aldashimiz kerak chunki bitta koyfitsientlarda o'ynaversak sayt bizlarni yutqiztirib yuborishi mumkin mana yana bitta yutqizish ushladik balansni ikki baravarga oshirdik ya'ni yuqori tugmasini bosamiz xuddi shu tariqa o'ynasanglar ham bo'ladi lekin sizlarga maslahatim bitta koyffitsyentda qotib qolmanglar o'shaning uchun har xil koyfitientda o'ynab turishinglarni tavsiya etgan bo'lardim yana past tugmasini bosamiz yana ikki baravarga oshiramiz yana past tugmasini bossak ko'rib turganinglardek sakson ming so'mimiz bir yuz yigirma ming so'm bo'ldi bizani balansimiz to'rt yuz olti ming so'mga oshdi kelinglar endi biz yana o'zimizni eski taktikamizni qilib ko'ramiz besh ming so'mdan beshta yutqizish ushlaymiz agar hozir yana bitta yutuq ushlasak biza o'yinni stop qilsak ham bo'ladi mana ikkita uchta mana uchinchisida chiqib qoldi mana srazi chiqdi ko'rib turganinglardek mana to'rtta yutqizish ushladik kelinglar endi biz yana qirq koeffisiyentga qo'yib bu yoqdan o'ttiz ming so'm kelinglar o'ttiz besh ming so'm qo'yib ko'ramiz ya'ni dagon tugmasini bosib ketamiz past tugmasini bosamiz ikki barobarga oshiramiz yana ko'rib turganinglardek yetmish ming so'm qo'ydik endi biza yuz ming so'mga oshirib ko'ramiz agar hozir yana chiqmasa bizaga endi o'ttiz yetti koeffitiyentga qo'yib yana bir marta ikki barobarga oshirib ko'ramiz va balansimiz besh yuz qirq ming bo'ladi kelinglar unaqa katta risk qilmaymizda bizlar bir yuz yetmish ming so'm qo'yamiz sal balansimizda pulimiz qolishi uchun mana bir yuz yetmish ming qo'yib past tugmasini bossak mana ko'rib turganinglardek bir yuz yetmish ming emas o'n yetti ming qo'yilib ketibdi mana past tugmasini bossak ko'rib turganinglardek ikkita ketmaket o'ttiz yetti bizaga chiqib keldi va balansimizni ko'rishinglar mumkin besh yuz o'ttiz ming so'm bo'ldi bizla hozir ikki yuz ming so'm sarmoya kiritgandik уje balansimizni besh yuz o'ttiz mingg ko'paytirib oldik ko'rib turganinglardek bizaga sayt hozir yaxshi yutuq berib qoldi omad kelib qoldi уже bizlarda azart yonishni boshlayotgan edi ko'rganinglardek yutqizish ko'proq berayotgandi endi bizla stop qilsak ham bo'ladi уже pulimizni yutqizib qo'yishimiz mumkin дальше o'ynasak hozir sizlarga pul yechib ham ko'rsatamiz pul yechish uchun mana yetish tugmasini ustiga bir marta bosamiz ko'rib turganinglardek oldinham man bu saytdan pulni yechib kelganman mana mə. bizar yana uzcardga pul yechamiz bu yoqda uzkcard turibdi xohlasanglar humo xohlasanglar uzcardga pul yetsanglar bo'ladi pul yechish uchun mana bu yoqdan tanlab ikkinchi qatordan uzcard hamyoninglarni yozib uchinchi qatordan summani yozib o'tishimiz kerak biza besh yuz ming so'm yechib o'tamiz рoвno shunda bu saytdan uch yuz ming so'm bugunni o'zida foyda qilgan bo'lamiz mana ko'rishinglar mumkin miнимальный yigirma ming so'mdan boshlab bu saytdan pul yetsa bo'ladi komissiyasi nol foiz uzog'i yigirma to'rt soat ichida sayt yuz foiz pullarni to'lab beradi yechish tugmasini ustiga bir marta bosamiz ko'rib turganingizdek to'lov muvaffaqiyatli yaratildi degan yozuv chiqdi va biza yechgan pullar оbraboтка ketdi aytib o'tganimdek uzog'i yigirma to'rt soat ichida balansimizga pullarni o'tkazib beradi pulnar kelib tushishi bilan man skrinshotlarni ekranga va telegram kanalimga tashlab qo'yaman bemalol telegram kanalimga ham o'tib ko'rib olishinglar mumkin demak xohlasanglar sizlar ham kirib pul ishlashinglar mumkin xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq lekin azabga berilib ketmanglar demak ko'rib turganinglardek bugungi videymiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt silkasi заntarda bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshida aytib o'tganimdek bu videoda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad video yoqqan bo'lsa videoga layk bosib kanalga obuna bo'lib mani qo'llab quvvatlabboizlar degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar